Sal ko'nglim g'ashda. Sal qoldi moshin urib ketishiga, dada. Sal ko'ziga qaramaysanmi, bolam? Sal sekinroq gapir. Sal ham sal o'zingni bosib ol. Sal qolganda o'lib ketardim. Sal nafasingni siqil. Salga nervchit qilasiz ham, e? Sal gapirib bo'lmay qopti o'zi sanlarga. Sal pastroq gapiring, televizor eshitilmayapti. Ovozini sal ko'tar. Salgina sho'xroq bezormandan. Sal yetishmaydi ha qizim sanga, ey. Sal tuzukrog'iga qo'y. O'lkamizda sal havo isib ketganligi sababli salqin ichimliklar ichishingizni so'raymiz. Ey, sharmanda. Sal uzunroq kiysa o'lardimi bu? Sal televideniye ham aynidimi deyman. Sal tomog'ini xo'rlaylik chanqab ketdi odam. Sal muzday. Ha, salga hech narsa qilmas. Oh, sal nordon ekan, lekin zo'r ekan. Ha, aytgancha, qizingizga sovchi kelyapti, sal uzoqroqdan. Shu limon qilsam dasturxonga qo'ysa sal obro'y bo'larmidi deyman. Sal kallangni ishlat. Qizingni uzatishga sal erta emasmi? Sal vaqt emasmi, dada? Alo? Assalomu alaykum. Bugun massajga sal kechroq kela olasizmi? Sal odam ko'proq edi-da, xijolat bo'lyapman. Sal nariroq tur. Singlim, telefon gromkada edi, sal ovozingiz balandroq eshitilyapti-da. Voy, kechirasiz. Bitta raqamga sal adashib ketibman-da. Sal qo'lishga sal qoldi. Sal o'zingni bos. Sal meni ham dam olishga haqqim bormi? Sal o'zingni bos. Ishon menga sal.